Hozirgi китайский mashinalar puli nima sabab arzon? Качество yo'q. Masalan, men Changanni o'rniga shuni faqat корейский mashinani taklif qilgan bo'lardim yoki япошка ni. Aka, bozorga tushdim, moshina olmoqchiman, yili yangi, elektromobilmi, Changanmi, puli ham endi cho'ntak bop, hamyonbop deganday. Shuni qaysi birini tavsiya qilasiz, sizni fikringiz? Chunki mening shaxsiy fikrim, har bitta odamda o'ziga yarasha fikri bor. Men bu fikrni o'zim bildiraman, lekin boshqalarni nimasi emas. Temirga tushungan holatda aytyapman. Hozirgi китайский mashinalar puli nima sabab arzon? Качество yo'q. Masalan, men Changanni o'rniga shuni faqat корейский mashinani taklif qilgan bo'lardim yoki япошка ni, корейский ni taklif qilgan bo'lardim, yili eskiroq bo'lsa ham. Sababi bu китайский mashinani bir yeri borda, bitta narsasi o'ldimi, keyin berginsini ham yetalab ketadigan yeri bor. U narsani hozir biz yangi komfort, bizga kerak bu narsa, lekin odamlar olib maza qilyapti, u xursandman, lekin shu baribir Kitay degan yeri bor, bir-biriga tortib ketadi-da. Masalan, motor o'ldimi, keyin korobka, korobka o'ldimi, turbina. Oshina singari Kitay o'ziga yarasha Kitay. Lekin Kitayda ham zo'r nimalari bor, inshaalloh. Men undan ko'ra корейский yili eskiroq bo'lsa ham mashinani taklif qilgan bo'laman, inshaalloh. Man korobkadagi yog'ini almashtirib, motordagi yog'ini almashtirib, deb, shularni almashtirib minib yursa, bir 5 yil, 10 yil miniladimi? Qanday mashina? Masalan, Changanmi yo elektromobilmi? Yo'q, Qancha muddat ketib elektromobilni men taklif qilmayman. Sabab u yangi iPhone singari narsa. Ochasizda bo'ldi. Uni faqat pastiga sotasiz. Hech qachon foydasiga sota olmaysiz. И плюс qishni kunida batareykasi ancha-ancha tushib ketadi. Unga men maslahat bermayman. Sabab o'zim ham u narsadan yeb olganman bir paytlari. Aka, mashinani qizdirish kerakmi, qizdirish kerak emasmi? И motorni saqlash uchun nima qilish kerak? Mashinani albatta qizdirish kerak. Ertamanda qishni kunida albatta 5 minut, 7 minutgacha qizdirgan yaxshi, motor uzoq yuradi. И плюс motorda tik tik degan tovush hozirgi kunlarda tez chiqib qo'yadi. Hamma yili yangi mashinalarda alyumin bloklarda ko'p chiqib qoladi. U mashinani qizdirmay haydaganligidan. Agar qizdirib mashinani ko'proq 5 minut, 6 minut qizdirib yursa, inshaalloh motor uzoq yuradi и tovushi ham chiqmaydi. Masalan, alyumin motor deyapsiz. Alyumin motor qaysi mashinalarga tegishli? Alyumin motor faqat yili yangi mashinalar полный alyumin bo'ladi ko'proq. Чугун i kam chiqadi. Zavod hozir alyuminga o'tib ketgan, bloklar alyumin. O'shuning uchun tiqillagan tovush ko'p chiqib qoladi. Men uchun yili yangi mashina 2005-yilgi ham yangi, 2010-yilgi ham, 12-yilgi ham yangi. Qaysinisidan? 2010 dan tepasi. 2010 dan tepasi. Mashina уже 2010 dan tepasi, почти hamma mashina жесткий roq chiqqan. Sabab yo'llar tekis, hamma davlatlar rivojlanib ketgani uchun shu sababdan mashinani iloji boricha yengil ishlab chiqish uchun va chiqimi oz bo'lishi uchun alyumin blok qilib chiqargan. Mashinani qizdirsak, расход i ko'payadimi, ozayadimi? Mashina qizdirganda albatta расход 1 litr 1 litrga ko'payadi. Ha, qizigandan keyin ozayadi. Yana bitta savol, meni.